100 ming o'tasan men buni pul 84 oldi. Allah razı olsun senden rozi bo'laman. Onu 84 20 ming qaramang. Yo'q, bular hayır baraka kissasidan to'laydi bobacha. Kissasidan aytib qo'yadi. Ol 20 ming hayır yo'q. Yildi gamini olay aka. Bo'ldi rozi. Bor baraka. Bor baraka. Rozimisiz? Aka ochdan yurakdan nasib bo'ladi. Menga qarang. Bundan barakatonga rozonga bor baraka. Bo'ldi bering. Rosa tishlandingiz lekin. Aka nech pul aytilyapti bu? Assalomu alaykum. Bu 14 million 600 ming so'm. Bo'layapti 18 million boqmaydi. 18 million aytilyapti, 14 million 600 aytilyapti. Yerga tegmagan. Qisir. Gap yo'q. 14 million 600 bo'lyapti do'stlar, mana shu. Ko'rishingiz mumkin. 18 million aytilyapti. Aka nech pul aytilyapti bu qora? Savdosi qancha bo'lyapti? Qancha? 13,5 savdosi bo'ldi. Nech pul bo'lsa ol dedi. Ko'ngil qancha? 14,5. Bo'g'ozmi? Yo qisirmi aka? Qisir ha? Gap. Savdoingizni bersin. Aka nech bo'lib qoldi uni savdosi? Yaxshimisiz? Olmang. 9 million savdosi bo'ldi. Urg'ochimi, o'qishchami? O'qishcham. Nech pul bo'lsa oldi yani? 9,5 bo'lsa oldi, 9 million savdosi bo'lyapti. Gap yo'q. Assalomu alaykum. Hormang. Nech bo'lib qoldi aka bular? 8 million 300. Buchi? 10 million so'm. Urg'och ikkalasi? Urg'ochi, buzoqcha, g'unajinlar. 8 million 300, 10 million so'm savdosi bo'lyapti. Aka necha oylik bular? Ikkalasi ham. Yoshidan o'y to'libdi, bu 8-9 oylik bo'lgan. Mana ko'rishingiz mumkin. Bor baraka. Ustunlar omardim. 15 million omardim aka. Shular qo'ydirgancha olaman deb bor baraka oldim. Men qarang, pul ketsa sabr ketmasin. Bo'ldi rozi. Kambag'alga 1-2 o'zim bering. Bo'ldi, bor baraka. Hozirga necha? Nech pul so'radi aka? 15 million. Qancha qolyapti oraya? Rozimisiz? 15 million. Aka, 15 ta tinchiyat kerak. Bersangiz olib. Do'stlar, mana shuni 15 million so'rayapti, 16 million bo'lsa ol deyapti mana. Bo'g'ozmi, qisirmi bu? Aka, bo'ldi 12 million. Necha oylik aka? Rozimisiz? Yetgan nima kerak aka? 7 oylik. Bo'g'oz aka 15 million so'rayapti, 16 million, 1 million so'm pul qolyapti. Kalla qizida tandiramiz sig'noriga oladi. Rozimisiz yo'qmi? Hikmat aka gamni eshitdimi? Bo'ldi, yildi gamini oldim. Menga kerak emas. Bo'ldi. Bor baraka. Bo'ldi rozi aka. Bo'layapti, o'rtadan to'lqinga. Men qarang aka, yoshingizni naburib, men to'yimga boshladim. Aka, mendan chiqib pul beraman, jar ketaman. Yildi gamini olay aka. Bo'ldi rozi. Bor baraka. Bor baraka. Rozimisiz? Aka, ochdan yurakdan nasib bo'ladi. Men qarang, bundan barakatonga rozonga bor baraka. Bo'ldi bering. 15 million. Rosa tishlandingiz lekin. Aka, biz yerda ekanmiz, o'g'il bolaga bor baraka oldim. Men qarang. Aka, ya yengil ketsa oyoqqa qiynalmay bering, bor baraka. Bering aka. Bering aka. birovga 1000 so'm dollarlik yo'q. 22 million so'm. Bo'ldi, rozonga. Ber shuni, ber. Bu so'rasa ham ko'nmaydi. Ber, baraka topsin o'g'lim. Ha? Ha, jo'l pul tashqarida. Men sizga ochiqcha men xatarni ochib qo'yaman. Aka nech pul so'rayapsiz? 22 million so'rayapti. Qancha so'radingiz? Orada qancha qolyapti aka? Oradan ana shu biladi. Ha, shu biladi oradag'ini. Nima? Orada qancha pul qoldi deyapti, aytayapti, so'rayapti. Orada qancha qolyapti? 1 million qolyapti. 1 million pul qolyapti. Ey, shuning uchun chiroyli muomala qiling, chiroyli gapir. Yutib odamni. Qanday sen nechta? Surxon savdo yutgan aka. Shu million olib ancha bir haqi. Nech pulsiz? Nech? Aka nech pul savdosi bo'lyapti bular? 22 milliondan. Bizlar tushirmay. Ikkalasi. Har bozordan oqilasan bizlardan. So'naga mikronimiz. Biz bozorda endi oldidan oladi, dehqonlar organizatsiyaga tushiramiz-da. Bo'g'ozmi, qisirmi bular aka? Qisir. Erkak Ikkalasi ham qisir ekan. Gap yo'q. Aka siz, ular ochka olgan aka.
Aleyküm. Assalomu alaykum. Nech pul so'rayapsiz aka? Yaxshimisiz? 19 million so'rayapsiz. Nech pul qoldi aka? 20 million bo'lsa berdi. Bola urg'ochimi qizchami? 100 ming Urg'och. halaldan ber. Kerak emas. Nechinchi bolasi ekan bu? 3-bola. Yaxshi. Ko'rishlaringiz mumkin. Nech pul qoldi aka buni savdosi? Buni olyapman. Oldim endi ayting narxini. Savdo 8 million. 8 million urg'och ha? 8 million necha oylik aka bu? Bir tuqqan. Bir tuqqan. 2 yoshda. Yeyapti mana. 8 million savdosi bo'lyapti do'stlar, mana shuni ko'rishlaringiz mumkin. Aka nech pul qoldi savdosi? Qancha? 13,5 savdosi bo'lyapti. Qochmagan ha, tug'magan ha? Necha oylik aka yoshda oshgani? Yoshda oshgan 13,5 savdosi bo'lyapti. Bu nech pul savdosi bo'ldi aka? O, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nech pul qoldi bu? Nech pul bu masalan? 12? 12,5 so'rayapti. 12 million, 12,5 million savdosi bo'layotgan ekan do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin. Assalomu alaykum. Aka nech pul qoldi savdosi bular? 11 million so'mdan bo'lyapti. Tug'magan ha bular? Tug'magan. 11 million so'mdan savdosi bo'lyapti mana. Ey gap ya. Yoshida oshgan emas, ha? Yoshida oshgan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Aka nech pul qoldi buning savdosi? 10,5. Yoshida oshgan. Tug'magan. Ha. 10,5 savdosi bo'lyapti do'stlar. Orqa tomonlarni ko'rsatib ketamiz. Bu tomon quyosh bo'lyapti, o'shaning uchun bu tomondan olyapti. Ikkalasi 18. Necha oylik aka bu? 4 oylik. Bu nargisi yoshda oshganmi? Yoshdan oshgan, bu 4 oylik. Ikkalasi ham urg'ochi. Bu o'kischa. Gap yo'q. Buni urg'och, ha? Bugun chiqadi-ku. Ha. Aka nech pul qoldi savdosi? 9 million bo'ladi. 9 million urg'och, ha? Urg'och 9 million savdosi bo'lyapti. Necha oylik aka bu? Endi yoshdan o'tgan. Ha, endi o'tgan. Buchi, bunisi qancha qoldi? 11 million 500 ming so'rayapti. 11 million 500 bo'ldi. Gap yo'q mana. Buni nechi ketdi? Nechi pul aytding bu pulni? 8 million 400 ga baraka bo'ldi. Urg'ochi. Ey gap yo'q, mana pullarni sana berishyapti. 8 million 400 ga baraka bo'libdi. Buna qo'y 100 ming, buna qo'y 100 ming. 100 ming o'tasan men buni pul 84 bo'ldi. Alloh razı olsun seni rozi bo'laman. Onu 84 ketdi deyapti. Pul so'ralyapti. Nech pul soldi aka? 8,5 dan kamiga yo'q deyapti. 8,5 noryaga baland. 8,5 aytilyapti. 8 million 400 ketdi. Mana shu baraka bo'ldi 8 million 400 ga. Buni ham 8 million 400 ga ber deyapti. Men qo'ygan qildim shu. Neç olur? 80. Hayır 84 gitti. Yine sayılık. Nech pulga qaysi baraka bo'ldi aka? 12 300 ga. Ey 20 ming qaramanga. Yo'q, bu hayır barakasi o'tib berdi. Kissasidan to'laydi bu bachcha. Kissasidan aytib qo'yadi. Kissasidan to'laydi. Buni 95 ga az birovga. Kissasidan to'laydi. Buniki lekin bunu gapirganimiz indamay turalmi? Hoji aka, Indamay aytdim. Bir oz gapingizni taylamaganman. Nech pul so'rayapti? 92. 9 million 200. Nech pul qoldi aka? 10 mingmi? 20 ming. 5 million berdi. Nech pulga baraka bo'ldi? 9 million 200 ga baraka bo'ldi bu mana. Ho'kizchami? Ho'kizcha. Necha oylik aka bu? 8 oylik. 8 oylik ho'kizcha. Do'stlar 9 million 200 ga baraka bo'ldi mana. Ko'risharingiz. Erkakmi? Qancha pul uka? Aka nech pul qoldi bu savdosi? 10,5. Urg'ochimi ho'kizchami? Ho'kizchami? Qana urg'och. Yoshida oshgan.
Yoshi to'lmagan, 10,5 savdosi bo'lyapti. Assalomu alaykum. Xudoga shukr, o'zingiz yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Sachmayapsizmi? Hormang ishlarni. Ey gap, savdoingiz bersin aka. Assalomu alaykum. Nech pul qoldi aka bular? Ikkalasi bir joyda 27 million 200 ming savdosi bo'lyapti. Ikkalasi ham o'kischa. Necha oylik yoshdan oshganmi bular? Yoshdan oshmagan. 27 million 200 ming. Ko'rishlaringiz mumkin. O'kischalar. Yoshi yetmagan. O'kischa buzoqchalar. Yana nech pul qoldi bu? 11 million savdosi bo'lyapti, ha? Urg'ochimi? Urg'ochi 11 million savdosi bo'lyapti. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Urg'och tana. Aka nech pul qoldi bular? Qachonyapsizmi? Assalomu. Mana do'stlar 12 million 300 savdosi bo'lyapti. Bunisi-chi? 16,5 aytilar, 15 savdosi bo'lyapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu tomon quyosh bo'lyapti, ololmayapti. Nech pulga baraka bo'ldi aka? Nereden bular aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nech pulga baraka bo'ldi aka bu?